Xotin, shundoq o'zing kirib chiq, qaynotamni tug'ilgan kunida to'g'rida o'tirmayman qilib. A nima qilibdi kirsangiz? Bittayu bitta qaynotangiz bo'lsa, ering qani deb so'raydi-ku mandan. O'zi bitta bo'ladi-yu qaynota. Xotin, Zuhra, o'zing kirib chiqsang bo'lardi. Bo'ldi, dadasi, ozgina o'tirasiz. Assalomu alaykum, dadajon. Siz? Eringsiz kelib juda yaxshi qilibsan-da. Ana o'san ering kelmaganiga bir ham xursand bo'ldim. Tug'ilgan kun ham tatamaydi-da. Dada. Uyga kelsa bemalol o'tira olmayman. Ering bir ovsar, Yo'qmaydi-da ering, qizim. Bir toq sovuq bir g'alati Xitoy ko'z, kalta qosh, qonni chiqqan, bir qiyshuq qing'ir. Dada, unaqa demang, axir kuyovni yaxshi ko'rasiz-ku. Nima ko'zing unday qilyapsan? Mahalladan hijolat bo'lyapsanmi? Ha, butun mahalla biladi. Bu befarosatni yoqtirmasligimni. Seni baxtingni o'ylab shunga berdik-da. Dada, unaqa demang. A sizni o'ylab tug'ilgan kuningizga kuyovingiz Iskandar Buildings'dan mezbon loyihasidan ikki xonali uy berdi. Iya, ha, bu befarosatga esam bitibdi-da. Shunday go'zal qizimizni beramiz u uy bermaydimi? Bundan ortig'iga ham arziymiz, qizim. O'zi nima? Qizim, nima? Man nariga keluvdi, aytuvdim-da. Bitta qiz bo'lsam, dada. Xijolat bo'lmang. Meni ham sinfdoshlarim qaynotang varata mo'ylov deydi. Ko'zlari katta-katta, boy o'g'liga o'xshaydi deydi. Qarg'a qosh. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Dada, qaqa shoshadi shu mashinalar, ha? Avgum qiladi. Ha, endi ehtiyot bo'lib yuraverasiz-da, endi sekin yo'l beradi. Bizni Vodiy Perivalda shunaqa bo'lib, bilib qo'ying. Mana 50 nomerlar bor-u. Hayotda yo'l bermaydi. Mana 60 nomerlar bor-u. Umuman povutni bermaydi. Lekin mana 40 nomerlar bor-u. Mana shu ikkalasiga kun bermaydi. Shunaqa bir aql insonlarimizda biz vodiyliklar. Bu bilan har qatda perivalimiz juda chiroyli-ya. Telefoningizni bering, bir syomka qilib, rasmlarga olib nima qilib qo'yib bering telefonni. Mana, dada. Ha, mana bunday. Oybek aka, tezroq olib keling, hozir oyijon uyg'onib qoladilar. Voy, sepib bermaysizmi? Hali supurib ham berar mana. Oybek aka, sepib bering, og'irda, ko'tara olmayman. Onam bilan dadam ko'rsa, Ko'rmaydilar, ko'rmaydilar. Tez-tez sepib bering. Mana shu yerda seping. Ha, bo'ldi, Oybekni o'zim o'taman. Ha. Uchtagi choyxonaga nima shashiltirasizlar, ey? Ha, uyga keldim. Ha, endi u ham yangi kuyovda, nima qilasan endi, orzu havasi bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Boramiz, uchgacha boramiz. Mana shu yerda seping. Voy, Oybek aka, qattiq o'rgangansiz suvla sepishni. Ko'rpaga qarab turish zo'r video bor-da. Oybek aka, sepish kerak. Seping, mana shularga seping. Mana shu turibdi. Hatga sepdi, o'zga sepdi. Uylanguncha ayasiga qarashmagan bola armiyada xizmat qilganda qilyapti mana. Gruppa yonadi endi. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. Muhabbat etdik choydoq. Oy yuzidan nur yog'di simsim. Yur, muhabbat, ketdik bu yerdan.